Bugun biz gipertoniya haqida, ya'ni qon bosimi haqida gaplashamiz. Bugungi suhbatdoshimiz terapiya yo'nalishidagi fanlar kafedrasi o'qituvchisi hamda oliy toifali shifokor, yurak shifokori Hoshimova Muhayyo Omonovna. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muhayyo Omonovna, aytingchi, qon bosimi oshishi asli nimadan bo'ladi? Siz bu haqida, ya'ni bu kasallik haqida nimalar deya olasiz? Gipertoniya xavfi qon bosimi ortishi bilan kechadigan kasallik bu hozirgi ommaviy tilimizda gipertoniya kasalligi sanaladi. Gipertoniya kasalligi jamiki organizmdagi qon tomirlariga bosimni kuchli zo'riqish natijasida berib, bu natijasida hayotiy zarur organlar bo'lgan miya, yurak, o'pka, buyrak kabi, ko'z kabi hayotiy zarur organlarga asorat bilan kechuvchi, ya'ni nishon organlarini zararlovchi kasalliklarimizdan biri sanaladi. Ming afsus, hozirgi shiddat bilan rivojlanib borayotgan davrda bu kasallik juda ham muhim, katta global muammoga aylanib kelyapti. Bu kasallikni davolash, yechish chora-tadbirlaridan birinchi o'rinda davolash standartlari aniq ishlab chiqilgan. Lekin oldini olish chora-tadbirlaridan birinchi o'rinda hozirgi asosiy muammolar bu insonning o'ziga bog'liq muammolar bo'lib qolyapti. Insonning o'ziga bog'liq bo'lgan muammolar, bog'liq bo'lmagan muammolar ham bor, lekin asosiy insonning o'ziga bog'liq bo'lgan muammolarimiz bor. Bular birinchi o'rinda insonning kunlik hayotiy rejim tartibi. Ikkinchi o'rinda o'zini irsiy moyilligi bor kasalliklarini oldindan o'zi bilishi. Uchinchi o'rinda hayot tarzini o'zgartirish deganda biz nima qilamiz? Harakatni cheklanishi, uyqu sifatini buzilishi, ovqatlanishda noto'g'ri tartibda kechishi va kunlik rejimda o'zini ham aqliy salohiyati, ham jismoniy salohiyatiga nisbatan ortiqcha me'yorda zo'riqish berishi. Shunda tushuntirsam xalq tilida ko'proq osonroq bo'ladi. Endi bu kasallikda eng xavf soladigan asoratlaridan biri bu bosh miyaga qon quyilish. Bu birinchi kasallik bo'lsa, ikkinchisi yurak o'tkir infarkti. Undan tashqari bu kasallik asosan surunkali sanalgani sababli surunkali miya yetishmovchiligi, surunkali buyrak yetishmovchiligi, surunkali yurak yetishmovchiligi kabi kasalliklarga ham olib keladi. Endi bu kasallik nima uchun muammo sanalib aytib kelinyapti? Yashash darajasi sifatini buzishga olib keladigan kasallik sanaladi. Hozirgi kunda bu kasallik keyin yana bitta nimani kardiologlar tilida aytganimda fasli o'zgarish nimalari ham bor, holatlari ham bor. Fasli o'zgarishlarga nimani aytamiz? Ko'proq tashqarida bosim pasayganda bizni kasallarimizni, bemorlarimizni bosimi ortish kuzatiladi. Ya'ni davriylik shunga qarab olinadiki, bahorda, kuzda, qish oylarida bu kasallikning soni ortadi. Endi buni oldini olish uchun nima qilishimiz kerak? Kunlik rejimda to'g'ri tuzishimiz kerak. Vaqtida dam olish, vaqtida ishlash, vaqtida ovqatlanish. Ovqatlanganda ham to'g'ri ovqatlanish. To'g'ri ovqatlanish tartibini har bir inson hozir bilishi shart. Hozirgi davolash standartlari mavjud. Kasallikda davolash standartlari 5-6 xil yo'nalishdagi tabletkalar bilan davolash standartlari mavjud. Bu standartlarga kelish uchun bemorlar albatta yashash joylaridagi shifokorlarga murojaat qilishlari shart. Nima uchun murojaat qilinadi? Birinchi o'rinda shifokor ularni umumiy holatini o'rganib chiqadi. Ruhiy holatini o'rganib chiqadi. Uni holatiga qarab nima yozadi? Tekshiruv usullariga yozadi. Hozir ham funksional, ham laborator tekshiruv usullarimiz hamma zamonaviy tasniflarda bizda bor. Yana bir nimasi bor, gipertoniya bu surunkalik kasallik. Surunkalik kasallik nima qilinadi? Doimiy to'g'ri tanlangan tabletkalarini ichib yurishi shart bo'ladi. Bemorlar murojaat qilishadi. Bizga ham murojaat qilishadi. Tekshiruvlardan o'tishadi, davolanishadi. Oxir oqibatda bizdan chiqib ketgandan keyin ma'lum bir muddat o'tib tabletkalarni to'xtatib qo'yishadi-da, yana holati yomonlasha boshlaydi. Holat yomonlasha boshlab, ular qayta yana murojaat bilan kelishga majbur bo'lishadi. Agar har bitta inson, har bitta shaxs
to'g'ri hayot tarzini tanlab, vaqtida murojaat qilib, har bitta inson o'zini irsiy moyilligini qanaqadir kasallikka bilishi shart. To'g'ri murojaat qilib, to'g'ri tekshiruvlardan o'tib, o'ziga qarab davolanib yursa, albatta bu kasalliklarni biz asoratini olgan bo'lamiz.